Assalomu alaykum do'stlar. Kinomaniyaga xush kelibsiz. Bugun e'tiboringizga 1992-yilda suratga olingan Qal'a nomli ajoyib filmni taqdim etamiz. Qulayroq o'rnashib oling va men boshladim. Tanishing, bu Jon va u xotini Karen bilan birga blogpostga yetib keldi. Ularning ko'z oldilarida qonun bo'yicha ikkinchi farzandni ko'rish taqiqlanganligi sababli ikkinchi farzandiga homilador bo'lgan ayolni qo'lga olishadi. Bunga sabab esa yerda aholi sonining haddan oshiq ortib ketganligi edi. Karen ham ikkinchi farzandga homilador bo'lganligi uchun xavotirga tushadi, ammo skanerlar hech narsani ko'rsatmaydi. Er-xotinlar tekshiruvlardan so'ng ketishga shaylanishadi, ammo ularning oldiga harbiylardan biri kelib, tekshiruv vaqtida chamadonlarni unutib qoldirganliklarini aytadi va tasodifan Karen skanerni aldashi uchun kiyib olgan himoya kostyumini ko'rib qoladi. Juftlikni taqib qilishni boshlashadi va ortlaridan itni qo'yib yuborishgach, Jon xotinining qochishiga imkon yaratish uchun o'zini qurbon qiladi. Jonni qo'lga olib, uni qochish imkonsiz bo'lgan eng qattiq rejimli Qal'a nomli qamoqxonaga jo'natishadi. Qochishni uddalashdilar ham turma joylashgan sahroda tirik qolishning imkoni yo'q edi. Yuk mashinasida mahbuslardan biri Jondan uni nega qamaganliklarini so'raydi va yigit xotini ikkinchi farzandga homilador bo'lganligini aytadi. Shu sababli Jonni 31 yilga ozodlikdan mahrum qilishgan edi. Ammo u xotinining qochishiga muvaffaq bo'lganligidan xursand edi. Yuk mashinasi manzilga yetib keldi, ammo mahbuslar hech qanday turmani ko'rishmasdi. Ularning eshitishlari bo'yicha esa turma 30 qavatdan iborat edi. Mashina tunnelga kirib ketgach esa 30 qavatli turma aslida yer ostida joylashganligini tushunishadi. Mahbuslarga yechinishlarni buyurishadi. Ularning yo'lida turgan monitorlarda esa Po ismli turma boshlig'i, qamoqxona va mahbuslarning qayta tarbiyalanishlari haqida so'zlab berardi. Ularni boshlarini tiqishlari kerak bo'lgan teshik oldiga olib kelishadi. Xonada turgan apparatlar esa mahbuslarning oshqozonlariga, turma qoidalariga bo'ysunmaganlarga qattiq og'riq beradigan yoki portlab ketadigan kapsulalarni yuboradi. Protseduradan so'ng kapsula mahbuslardan birida o'z ta'sirini ko'rsatadi va erkakning qorni hammaning ko'z oldida portlab ketadi. Bundan so'ng lift mahbuslarni o'z qavatlariga eltib qo'yadi va Jon va Ninalar joylashishlari kerak bo'lgan kamera oldiga kelishadi. Ichkariga kirishgach, lazerli panjaralar ishga tushadi. Styx ismli qachoq yangi kelganlarni endilikda ijara to'lashlari lozimligini aytib ogohlantiradi. Agar bundan bosh tortishsa, kuch ishlatishini aytadi. Dinamikdan chiqqan ovoz uxlash komandasini beradi va Abraham ismli mahbus yangi kelganlarga uxlamaslikni maslahat beradi. Bir qancha vaqtdan keyin kameraga skaner yaqinlashadi. Turma nachalnigi uning yordamida mahbuslarning qanday tush ko'rayotganliklarini ko'rishi mumkin edi. Butun qal'ani nazorat qiluvchi super kompyuter Z Jonning qornidagi kapsulani ishga tushiradi. Bu turmada hatto tush ko'rish ham mumkin emasdi. Ertasi kuni tosh maydalash konida ishlayotgan Jon yordam haqidagi qichqiriqlarni eshitadi. Ovoz yoniga kelgach, Medixni zo'rlamoqchi bo'layotgan Galboyni ko'rib qoladi. Jon uning mazasini qochiradi va natijada kapsula yana ishga tushadi. Janjal sababchisini aniqlash uchun uchovlonni lazerli katerga joylashadi. Gomes ortib tik turishga chiday olmaganligini ko'rgan Jon hammasini bo'yniga oladi. Bundan so'ng Jonni turma boshlig'i xonasiga olib kelishadi va yigit uning xotinini ham qo'lga olganliklaridan xabar topadi. Tushlik vaqtida Jon turma boshlig'ining shaxsiy sartaroshi bo'lmish Abrahamdan ayollar bo'limi qayerda joylashganligini so'raydi. U yuqorida joylashgan qavatni ko'rsatadi va u yerga sezdirmasdan borishning iloji yo'qligini aytadi. Bu vaqtda Karen va uning xonadoshi joylashgan kameraga himoya kostyumini kiygan odamlar kelishadi va qizni operatsiya xonasiga olib ketishadi. Tushlik tugashini kutib turgan Medix Jonga tashlanadi. Kompyuter jang boshlanganligidan ogohlantirsa-da, turma nachalnigi kapsulalarni ishga tushirmaslikka buyruq beradi. Janjal vaqtida Jon Medixni ko'prikdan tushirib yuboradi, biroq u ilakishib qolishga ulguradi. Bu vaqtda turma nachalnigi Medix o'lim jazosiga mahkum qilinganligini e'lon qiladi va Jonga buni amalga oshirishni maslahat beradi. Biroq Jon Medixning qo'lidan ushlab, uning chiqib olishiga yordam beradi. Qaytayotgan ko'prik oxirgi onda to'xtab qoladi va mahbuslar omon qolishadi. Turma nachalnigi buyrug'i bilan ularning oldiga faqatgina organik jismlarni yo'q qiladigan neytronli to'pponcha tushadi. Qurol Medixni nishonga olib, uni otadi va ko'ksida barkashday teshik ochib qo'yadi. Bundan so'ng esa qurol Jonni nishonga oladi, ammo Karenning qichqirig'ini eshitgan turma nachalnigi qatlni to'xtatadi. Biroq Jonni ham qolgan mahbuslar singari jazosiz qoldirmaydi va og'riq kapsulalarini ishga tushiradi.
Neytron qurolı faqat organik jismlarni yo'q qilganligi sababli Medixning kapsulalariga zarar yetmaganidi va Jon uni o'zi bilan ovoladi. Qiynoqxonasiga keltirilgan Jonning oldiga xotini Karenni ham keltirishadi. Uning aytishicha turma nachalnigi uni u bilan hamkorlik qilishiga ko'ndirishi uchun jo'natgan ekan. 3 kundan so'ng Po Karenga hali ham aylanuvchi xalqiga bog'lab qo'yilgan Jonni ko'rsatadi. Turma nachalnigi agarda Karen umrining oxirigacha u bilan yashashga rozi bo'lsa, Jonni bu qiynoqlardan ozod qilishi mumkinligini aytadi. Erining qanday azob chekayotganligini ko'rgan Karen nachalnikning shartiga rozi bo'ladi. Jonni kamerasiga qaytarishadi va uni ko'rganlar zombi deb atashadi. Sababi bu qiynoqlardan so'ng mahbuslarning ongi o'lar va odamlar sabzavotga aylanardi. Aktivatsiya pulti joylashgan xonaga kirib qolgan Karen kapsulalarning aktivatsiya kodini ko'rib qoladi, ammo buni poyga sezdirmaslikka harakat qiladi. G'alati shovqindan uyg'onib ketgan Karen har xil qo'rlarga ulangan poni ko'radi. Nachalnik unga super odam ekanligini va unga o'xshashlar yuzlab topilishini aytadi. Biroq u ulardan-da kuchliroq va aqlliroq edi, sababi u turma tegishli bo'lgan korporatsiyadagi eng birinchi va omadli tajriba namunasi edi. Karen uning bu so'zlaridan tug'ilgan chaqaloqlarni qayerga jo'natishlarini tushunadi. Bu vaqtda Abraham nima qilib bo'lsa ham Jonni o'ziga keltirishga harakat qilardi va unga kun o'tgan sari semirib borayotgan Karen haqida aytadi. Qiz esa bu vaqtda Po'ga shampan vinosini keltiradi, ammo nachalnik hech qachon ichmagan edi. Ichkilikdan tatib ko'rgan Po bu unga juda yoqqanligini aytadi va biroz turgach yerga gursillab kalla qo'yadi. Boshqaruv xonasiga kirgan Karen skanerni Jonga to'g'irlaydi va tushiga ovoz signallarini jo'natadi va Jon o'ziga keladi. Biroq kameradoshlaridan bu haqida hech kimga aytmasligini so'raydi. Abrahamning so'zlariga ko'ra Jon deyarli 4 oy o'zida bo'lmagan va uning xotini endilikda Po bilan birga ekanligini ham aytadi. Jon Abrahamdan yordam so'raydi va u Karenga uning eri bilan bir kamerada yashayotganligini aytadi. U Jonning hozirgi kungacha o'zida bo'lmaganligi uchun u haqida aytmaganligini ma'lum qiladi, ammo kecha o'ziga kelgach, endilikda turmadan qochishni rejalashtirayotgan edi. Karen Po kompyuter bilan suhbatlashib o'tirgan vaqtda turma loyihasini o'g'irlaydi. Bu vaqtda qolganlar Medixning kapsulasini o'rganishayotgan edi. Ular Jondagi kapsulani ham olib tashlashlari mumkin edi, ammo kapsulalar juda sezgir bo'lganligi sababli portlab ketishlari ham mumkin edi. Bu vaqtda Abraham unga Karen bergan turma loyihasi tushirilgan kristalni keltiradi. Kameradagi lazerli panjara yordamida ular qal'a loyihasini ko'rishga va qochish yo'lini topishga muvaffaq bo'lishadi. Abraham kristalni joyiga qaytaradi. Po esa bu vaqtda Karendan Jon bilan ajrashishini so'rayotgan edi. Agar bunga rozi bo'lsa, Po korporatsiya boshlig'ini uning o'g'lini tirik qoldirishga ko'ndirishini va uni o'zi boqib olishi mumkinligini aytadi. Jon esa ozod qilishga so'z beradi. Abraham bu gaplarni Jonga yetkazadi va qiz ertaga kechqurungacha javob berishi lozimligini aytadi. Shu sababli Jon ertalab qochishga qaror qiladi. Gide esa kapsulalarni chiqarib olish yo'lini topgan edi, biroq bu ham 100% emas. Birinchi ko'ngilli qachoq Stix bo'ldi. U ham qochishni istayotgan edi. Bu vaqtda superkompyuter Z Poga Karen kristalni o'g'irlagan tunni ko'rsatayotgan edi. Poga ortiq ishonmaganliklari uchun uni barcha mas'uliyatlaridan ozod qilishayotgan edi. 24 soatdan keyin esa turmaga yangi nachalnik kelayotgan edi. Qochish kuni mahbuslar ataylab qo'zg'olon uyushtirishadi. Superkompyuter esa tartibbuzarlar orasida Medixning ham borligini aytadi. Buning tuzoq ekanligini tushungan Po og'riq kapsulalarni ishga tushirmaslikni buyuradi. Ventilyatsiya shaxtasiga kapsulani joylagan mahbuslar u orqali qochishadi. Po boshqaruv markazi eshigini ochishni buyuradi va mahbuslar shaxtada ekanliklarini ko'rgach, klonlarni ishga solishni buyuradi. Shaxtadan chiqishga uringan qachoqni shu onda otib tashlashadi. Karenni olib ketmoqchi bo'layotgan Abraham oldidan Po chiqib qoladi. Shaxtaga korporatsiyaning yangi quroli kirib keladi. Bu miyasi o'rniga chip o'rnatilgan odam edi. Qachoqlar kiborg odamni bir yoqlik qilib, uning qurolini qo'lga kiritishadi. Bir qancha qilonlarni tinchitgan mahbuslar neytron to'pponchasi nishoniga tushishadi. Biroq oshqozonlarda kapsula bo'lmaganligi sababli kompyuter ularni yo'q qila olmayotgan edi. Qochoqlar qurol yordamida Po'ning xonasiga ko'tarilishadi. U yerda esa turma nachalnigi qochoqlarga Karenni operatsiyaga tayyorlayotganliklarini ko'rsatadi va bundan so'ng faqatgina chaqaloq tirik qolishini aytadi. Jon Po'ga tahdid qilib xotinini qo'yib yuborishni talab qiladi. Po buyruq beradi, ammo kompyuter buyruqqa bo'ysunmaydi, sababi Po hozirgi holatda garovga olingan edi. Jon uni oldinga yurgizib, operatsiya xonasiga olib borishini talab qiladi. Ammo qochoqlar Po'ning xonasiga kirgan teshikdan chiqqan neytron to'pponchasi Po'ni asfalasofiniga jo'natadi.
Qochoqlar qopqonga tushib qolishdi, ammo boshqaruv pultini ko'rgan yigitlar Izzetni o'chirishadi. Ammo yigitni klonlar o'ldirishadi. Operatsiya xonasiga kirgan Jon Karenni qutqarib qoladi va ularni Gomez kutayotgan yuk mashinasi oldiga borishadi. Yo'l bo'yi Karenni to'g'riq tutadi va ular tashlandiq fermada to'xtashga qaror qilishadi. Yigitlar to'g'riq bilan band bo'lishayotgan vaqtda Zet mashina boshqaruvini yana qo'lga oladi va mashinani to'g'ri qochoqlar ustiga haydaydi. Karen va Jonlar to'qnashuvdan qutulib qolishadi va pulyometni ovolgan Jon mashinani ta'qib qilishni boshlaydi. Mashinaga ognemyot bilan hujum qilgan Jon uni to'g'ri Karen turgan fermaga qarab yo'naltiradi va mashina portlab ketadi. Jon bir ahvolda fermaga yugurib borib xotinini izlashni boshlaydi, ammo Karen mashina portlamasidan oldin u yerdan qochib chiqib, hatto bolasini tug'ishga ham ulgurgan edi va shu bilan film tugaydi. Do'stlar, tomosha qilganingiz uchun rahmat. Film haqida fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi sahnalarda uchrashguncha, xayr.